Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidamiz. Xudo xolasa mana buzoq fermamizga 3 bosh qochma hunajinlardan keldi. Kuzakka qarab qo'ysangiz bo'laveradi. Bo'ylari 1.30 atrofida chiqadigan haqiqiy chempionlardan kelgan. Pullari bor, bo'sh yengil. Hozir aytamiz, o'zlaringiz bahosini berib olasizlar. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, bilgingizki, dumba sovuradigan buqamiz ham bor. Sistemda hunajin buqachalarimiz ham bor. Xudo xolasa aloqaga chiqib olasizlar. Bugungi sanamiz 14-iyul haftaning yakshanba kuni. Shoshilinglar akalar. Talajon assalomu alaykum. Zoomsiz. Yaxshi keldingiz. Krasavisalarga. Shoxli variantlardan, 5 yilki shoxligidan, aka. Gap yo'q. Ranglarini qarang, xudo xolasa. Mashalloh. Uzmaster deb sotiladiganlardan. Ha. Sifat, qarang sifatni ular. Ha, shoxli. Hammasi bir-biridan chiroyli, aka. Gap yo'q, gap yo'q. Bir joyda pullari juda yengil. Donaga ham yengil, aka. Donaga ham yengil bo'ladi. Ha, niyat sotish. Hurmatli obunachilar, zakalar tushsa bo'ldi, mol uylangi yetib boradi. Eng hali ishonarli joydan olinyapti. Hozirgi videomiz. Pulga uxlatib boradi. Hammasi katta sutli sigirlarni bollari, aka. Katta sutli? Ha, katta sutli sigirlarni bollari. Rossiyskiy mollar. Ha, rossiyskiy. Onalari ham xuddi mana shunaqa shoxli sigirlarni bollari. Birontasi hali buqa-buqa qo'yilmagan, qochmagan. Bo'ylari gidayti 1.30 da chiqadi. Bo'yading-a? Ha. Kuzakka qo'ysa bo'laveradi. Kuzga qochirsa bo'ladi, aka. Mana qarang, o'tda go'zal sigir bo'ladi. 25 million, 28 millionlik sigir bo'ladi, bular. Xo'p, ostlarimda ko'rsatdi-ya? Ha? Lekin narxlar bor. Oke, hamma ichini qizdirmanglar. Uchalasi qarang, bir joyda 11,5 million so'mdan. Aha. 11,5 million. Uchalasi bir joyda 11,5 million so'mdan, aka. Olib qochirib, xudo xolisi yetiltir mol qilishsin. Qaysi qayergacha? Andijondan Samarqandgacha. Umringizdan baraka toping. Bir joyda bo'lsa 33,5 million so'm. Bir joyda 33,5 million so'm. Lekin dastlabkasini qilib beraman Andijondan Samarqand. Ukani ichida bo'ladi. Ha, donalabga qilib beraman, 11,5 million so'mdan. Akalar, mana hozir 33,5 millionga 3 tasini dastaga qilib bersa, xudo xolisa. Donasi shunaqali bo'ladi, yoki endi mehnatini qilish kerak. Balki o'tib ketar. Xudo xolisa, har biri yaxshi summadan. Mehnat qilib, xudo xolisa. Mana bellarini ko'rsatdi. Hammasini, hammasini so'z yilini, hammasi kallasi shoxiga kelgan, aka. Mana qarang, turuvini qarang, aka, turuvini qarang. O'zi kam aytganingizga men so'rab uyaldim. O'g'illi emas, jon. Ha, kam so'raganingizga uyaldim. Ha, aka, buni anu internetda ekan deb oldi qochdi, gap hojati yo'q. Qizing, qo'yib aring shuni. Ha, jonvar. Mana. E, gap yo'q. Ha, qarang, aka, ha, qarang, kikka o'xshaydi. Kik. Ha, qarang, ha, qarang. Hozir 33,5 million. Ha, jonvarlar. Dastaka ham qilib beraman, deyapti-ku. Dastakaga ham kamida 1 million. Aka, shu kunda ovoragarchilik kerak yo'q. Ha, uyda o'tirib onlayn savdo qilsin-da. 1-1 videosini ham tashlab beramiz. Bo'ldi, anaqami? Zakalar tushsa bo'ldi. Zakalar tushsa yetib boradi. Mol yetib boradi. Mabodo Rossiyadan turib olmoqchi bo'lsangiz ham zakalarni tushiravering. Yo bo'lmasa odamingiz kelib ko'rib olsin. Nima deydi? Aldam, qaldam degan narsa yo'q bu yerda. Qulo raqamlarini aytib qo'yinglar, aka. Mana bitta rasmga olib, mana shu holatda. Ha, qarang. Ya, kiyigi bu. Voy, voy, voy. Qaysi biri maqul bo'lsa, jo'natib turamiz, aka. Uzumni. Voy, necha yeyman degan hunajinchan. Shu vodiyga ketadimi deyman, yo Parkentga ketadimi deyman, aka. Samarqandmi? Bo'lsa ham, lekin bo'ldi. Uzumni yaxshi ko'radi. Maza. Qulo raqami necha? Qulo raqami 80 ekan buni. Buni 80. 80 bu. Go'zalimiz. Ha, jonivor. Krasavissa. Bunisi. Bunisiniki hozir. 05 mi bu? Ha, 05 ekan. Sigir bo'ladi bu, bor. Ha, qarang, aka. Sigir bo'ladi. Ko'rgan odam ko'ziga cho'q bo'lib ko'rinaveradi bu. Peshonalarida qashqalari ham zo'r kelgan, aka. Sigir holida bitta tasavvur qiling. Ha, qarang. Hammasi o'tkir ekan, mana qarang, to'shin. Mana vashi o'zini oladigan. Qulo raqam 07 ekan bu. Bo'ldi, tortinchoq sigir bo'ladi, lekin o'ta dahshat bo'ladi bu ham. Aka, hammasi sut tumonlari. Sahrab ketadi, qarating-lar, qarating. Ha, ha, sahrab ketadi, qarating. Ha, qarang. Ha, qarang, aka. Mana. Jonivorlar. Bo'yini o'lchamadim, aka. 1.30 atrofida bo'ylar. Ostan 33,5 ketdi. 33,5 ga Andijondan Samarqandgacha. Xorazm, Qoraqalpog'a 36. Mamadan zo'r qorsa 30. Ha, bir olib chiqib, aka, mehmon qilib. Sizga ishonaman. Mehmon qilib. Gap yo'q. Niyatim sotish bu, nima emas, aka. Tomoshaga. Endi navbatdagisi buqalar olib chiqamiz. Buqani bir dahshati bor, antikvari bor, aka. Ishqoz bo'lsa sotamiz. Bo'ldi. Ha, qarang, turuvini qarang. Voy, voy. Ha, qarang. Hurmatli aka-ukalar, belgiyizki buqani ham, lekin bor, yomoni kelib qolibdi-da. Qora bayir degan joydan, akalar. Mana qorakam anaqa qotdilar, yetaklayaptilar. O'zlari ishqibozlar, o'zimni rangimdan deydilar buni. Dumman solganini qarang buni. Chizib qo'yganga o'xshaydi-da, jonivor. Qarang buni, tovlanishini. Arqani qarang, arqani. Aka, ko'l qilinmagan, tabiiy shunaqa o'zi. E, gap yo'q. Ha, qarang. Hali bu juda yema-meva bo'lmagan bo'lsa kerak. Ko'k tuyruqdi, aka bu. Ko'k o'tdi deng.
Buni yemlasa qanaqa bo'lar ekan? Ustilarini qarang. Muskullarini qarang buni. Ha, jonivor. E, qoyil. Sahrida. Okam o'zlari ish qilyapti. Mana. Do, okam mana shu anaqalari tushsin, mana chizuvlari. Ha, ko'rgan odam undan-undan negativ jonivor. Yuvosh ekan-a? Ustiga tuxum qo'ysa turadi, aka. Bu o'zi mana shu go'shtli parvoda, aka. Ha? Ayva belgiyskiy bo'lgani buni, chiroyli. Ha, jonivor, ana qarang. Turnovkaga borganga o'xshaydi. Yetelasiz-chi, aka? Bu yoqqa. Yetelasiz-chi, unda, voy, bu yoqqa qarang. Bering menga, bering. Men niyat qilganman, o'zi belgiyskiy buqa yetelayman deb. Ha, ketdi jonivor. Bo'yin bo'ketdi. Ketdi. Ha, jonivor. Ana qarang. Ana. Ana qarang, aka. Ana voy. Ana qarang. Orqasidan oling, aka, buni. Ha, bo'yin, qo'llarini qarang buni. Tortib ketasiz. Turnovka qilganga o'xshaydi, ana qarang. Ha, jonivor. Ana qarang. Mana jivir-jivir badani. Menga qarating. Ayni. Ha, jonivor. Ke. Nech pul deyapsiz buni? 21 million so'm. 21 million so'm kam bor. O'zi olib ketsa 20 ga beraman, aka. Dastlabki qilib bersang 21 million so'm. Bo'ldi. Borni aytaveraman. Nima qilaman, aka? Ani telefon qo'ringlar gaplashamiz. O'zi har qanaqasiga hisobi bor, aka, buni. Yemam, yemagan bo'lsa kerak. Ha, qarang. Figurani qarang, aka. Qo'llarini qarang buni. Rasa semizmi olgan? Buni qidirgan ishqiboz o'vradi, aka. Men kilosini bilmayman. Kilosini bilmayman. Bo'ldi. Nech kilo chiqib qolarkan? Nech kilolarini bilmaysiz? Yo'q, tortmaganman, aka. Xo'p. 21 million so'm. 21 million so'm. Ishqiboziga sotib turaman, aka. Beliga tuxum qo'ysa turadigan. Tepadan topib ber, mana shu rasmga. Menga qarating. Menga qarasan. Ishga. Muhabbat. Ke, baqa. Mana mana shu bog'lamasa kelar. Beliga haqiqatdan tuxum qo'ysa turadigan qopdi buni. Ya savdo aizi bersin, aka. Mana, aka, sifatini olishsin, xudo xolasa, jonivor. Tepadan olyapman. Mana qarang, ha, qarang, aka. Dumbaza o'rgan o'zi bu. Hey, jonivor. Ketdi. Ana qarang. Ana o'zini olib qo'ying, aka, qarang. E, zo'r ekan. Aka, buni ishqibozi maza qilishga boqadi. Topa to'g'ri. Bizda ham shuning uchun turibdi. Hey, hey, jonivorlar. Voy, sushmanglar. Bo'ldi, olib kiringlar buni. Bulak bo'ldi ishi bo'lgan. Olib kiringlar. Mana ham lekin yomon krasavisi ekan. Hammasi zo'r, aka. Hammasidan ham puli zo'r. Puli ham arzon. Puli ham arzon. Chunchi bob. Ekadi. Endi xunajon buzoqlar olib chiqaveramiz, akalar. Mana shular ko'rsatib oldik mana. Xudo xolasa, shoshilinglar, bular narx vash arzon bo'ldi. Qarang, vash zo'ru.